Diqqat, ob-havo ma'lumoti. O'zgidromet O'zbekistonda 25-sentyabr kuni kutilayotgan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zgidromet 25-sentyabr O'zbekistonda qanday ob-havo bo'lishini ma'lum qildi. Unga ko'ra Toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi. Vaqti-vaqti bilan o'zgarib turadi. Harorat kunduzi 26-28 derece iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida kunduzgi harorat 20-25 derece bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida esa havo o'zgarib turadi, ba'zi joylarda bulutli bo'ladi. Harorat kunduzi 25-30 derece bo'ladi. Samarqand, Jizzax, Sirdaryo va Toshkent viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi. Kunduzi harorat 25-30 derece iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi. Ba'zi joylarda bulutli bo'lishi mumkin. Harorat kunduzi 27-32 derece bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida kunduzgi harorat 23-28 derece bo'ladi. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida esa kechasi harorat 6-11 derece, kunduzi esa 18-23 derece iliq bo'ladi.